Barchaga assalomu alaykum. Kuzatib borayotganingiz Shirin Zabonim Media YouTube kanali. Kanalimizga obuna bo'ling va yulduzlar bilan yanada yaqinroq bo'ling. Yulduz Usmonovaning konsert dasturidan reportaj. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Xalqlar do'stligi saroyida 10-25 mart kunlari Yurak deb nomlangan navbatdagi yakkaxon konsert dasturini taqdim etmoqda. Yulduz Usmonovaning 2020 yilgi konsert dasturi 2020 yilning 16 mart kuni koronavirus sabab qoldirilgan edi. Xonanda 1 yil o'tib San'at saroyida 16 kunlik konsert dasturi bilan mehmon bo'lmoqda. Daryo muxbiri Feruz Muhammad konsert dasturining dastlabki kunlarida mehmon bo'lib, dasturning eng qiziq jarayonlaridan reportaj tayyorladi. To'liq jonli ijroda bo'lib o'tgan dasturning har bir kuni turlicha o'zgarishlar bilan o'tdi. Dasturda bahor bo'ladi, dunyolaridan men seni sevaman, keladi, bevafo, sanamay, devonalarimiz, biyo-biyo, boshqa balo, omon bo'ling, ona jonim, yurak, seni deyman, g'animat, dam-dam, ayollar, sevgi izhori kabi qo'shiqlarni kuyladi. G'animat deb nomlangan tarona O'zbekiston xalq artistlarini yig'latdi. Konsertda bek vokal tarkibida bo'lgan Nilufar Usmonova onasining eng qiyin konserti qaysi biri bo'lganligi haqida gapirib berdi. Konsert dasturi har kuni har xil o'tmoqda. Dasturning kayfiyati kundan kunga yuqori darajaga ko'tarilmoqda. Yulduz Usmonovaning konsertlari orasida eng qiyini deb har kungi konsertni aytish mumkin. Mashaqqati juda katta. Jamoalardagi barcha insonlar professional, hamma sifatga ishlaydi. Qandaydir kutilmagan texnik muammolari bo'lishi mumkin. Ushbu muammolar konsertning boshqa kunlarida yechimini topib ketadi. Yulduz Usmonovaning konsertida bek vokalda turish men uchun juda katta maktab deb hisoblayman. Nilufar Usmonova, xonanda. Dasturda boshlovchilik qilgan Shukrullo Isroilov 12 mart kuni kichik o'g'li Farhodni uylantirdi. Qiziqchi bir vaqtning o'zida ham to'y, ham katta konsertga qanday ulgurgani haqida gapirib berdi. O'g'limning to'yini yanvar oyida belgilab qo'ygan edik. U vaqtda hali konsertlarga ruxsat berilmagan edi. Bir vaqtda oilamizda to'y bo'lishi, bu yoqda katta konsert bo'lishi biroz qiyin bo'ldi. Yulduz Usmonova konsert orasida to'yinga yarim soat chiqib, konsertni o'tkazaver dedilar. Unday qila olmas edim. Shu sababli Avaz Oxun o'rnimga bir kun chiqish qildi. Keyin mana o'zimiz konsertda boshlovchilik va qiziqchilik qilyapmiz. O'tgan yilda Yulduz Usmonovaning konserti 6 ta konsert berilgandan so'ng karantin sabab qoldirilgan edi. Bu yil ham xuddi shu kunlarda dastur juda ko'taringi kayfiyatda, yuqori saviyada o'tmoqda. Shukrullo Isroilov, qiziqchi. Yulduz Usmonova xonanda Imron bilan Buxorodan kuyov qiling, Buxorodan deb nomlangan qo'shig'ini birgalikda kuyladi. Ushbu qo'shiq bundan 25 yil avval Yulduz Usmonova tomonidan kuylangan bo'lib, qo'shiq ilk marotaba duet tariqasida muxlislarga taqdim etildi. Dastur so'ngida Yulduz Usmonova tomoshabinlar talabidan kelib chiqqan holda mega hit taronalarini kuyladi. Konsert tashkilotchilari o'zlarining konsertiga o'zlari bilet sotib olishga majbur bo'layotgan Yulduz Usmonovaning navbatdagi konsert dasturi davom etmoqda. Mansur Agaliyev konsertning birinchi kunida Yulduz Usmonovaning boshiga qandil tushib ketishiga bir bahya qolgani haqida so'zlab berdi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Xalqlar do'stligi saroyida 10-25 mart kunlari Yurak deb nomlangan navbatdagi yakkaxon konsert dasturini taqdim etmoqda. Konsert dasturining birinchi kunida sahnaga o'rnatilgan chiroq uzilib ketdi. Ushbu vaziyatda Yulduz Usmonova saroy xizmatchilaridan chiroq bo'laklanib supurib tozalab olishlarini, agar tozalab olishmasa raqqosalarning oyog'i shikastlanib, zarar yetishi mumkinligini aytdi. Qiziqchi Shukrullo Isroilov esa hattoki sahna chirog'i ham Yulduz Usmonovaning ovoziga bardosh bermay portlab ketdi. Chiroq ham Yulduz Usmonovani sog'inib turgan ekan. Mana Yulduz keldi.
chirog'imni beraman dedi-yu, yorilib ketdi deya vaziyatni qo'lga oldi. Ushbu holat bo'yicha konsert bosh rejissori va prodyuseri Mansur Agaliyev quyidagicha fikr bildirdi. Konsert dasturlarimiz tarixida eng qiyin kun shu yilgi dasturimizning birinchi kuni bo'ldi. Tepadan shisha chiroq uzilib tushdi deyishdi. U chiroq yaxshigina katta bo'lib, agar boshga tushganda juda jiddiy ish bo'lar edi. Shokka tushib qoldim. Saroy xizmatchisini olib chiq desam, u xizmatchi kiyimdamasman deyapti. Shunday vaziyatda Shukrullo Isroilov va Yulduz Usmonova improvizatsiya qilishdi. Kelgan tomoshabinlar bu uyushtirilgan holat deya noto'g'ri taxminga ham borishibdi. Jonli konsert bo'lganidan so'ng kimdir yiqilib tushadi, monitor ishlamay qolishi yoki bir boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Jonli ijrodagi konsertlarning zavqi ham shunda bo'lsa kerak. Mansur Agaliyev, Yulduz Usmonovaning prodyuseri. Mansur Agaliyev Yulduz Usmonovaning konsertiga qo'ldan chipta sotib olishga majbur bo'lgani haqida so'zlab berdi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Xalqlar do'stligi saroyida 10-25 mart kunlari Yurak deb nomlangan navbatdagi yakkaxon konsert dasturini taqdim etmoqda. Yulduz Usmonovaning prodyuseri va turmush o'rtog'i Mansur Agaliyev Daryo muxbiri Feruz Muhammadga bergan intervyusida o'zining konsertiga o'zi bilet sotib olishga majbur bo'layotganini ma'lum qildi. Xalqlar do'stligi saroyi bosh rejissori Zokir Qayumovga: "Zokir aka, Yulduzning xabari bo'lmasin. Keling, O'zbekiston xalq artistlarini barchasini konsertga chaqiraylik" dedim. Ularning har bittasiga birma-bir telefon qilishlarini iltimos qildi. Bu insonlar g'animat, ularning filmlari bilan yoshligimiz o'tgan. Qarasak, keladigan mehmonlarga yetarli biletimiz yo'q. Keyin ko'chaga chiqib, o'zimizni konsertga o'zimiz bilet sotib olishga majbur bo'ldik. Ko'chada aka sizga ham bilet kerakmi deb kulishdi. Qayerdan joy qilamiz deganimizda birinchi qatordan deyishdi. Lekin birinchi qator ular uchun noqulaylik tug'dirishi mumkin edi. Chunki 70-80 yoshli insonlar sahnaga qarab bo'ynini ko'tarib o'tirishga majbur bo'lishadi. Shu sababli ularga 15-chi qatordan joy tayyorladik. Biletlarni boshqalar bilan almashtirdik. Yetmaganini sotib oldik. Avvalo, ular katta sahnani bemalol ko'rishi kerak. Qanchadan qancha buyuk ijodkorlar vafot etganini ko'rdik. Ularning vafotini ko'rganimizdan so'ng tirik insonlarning qadriga yetishni boshlarkansiz. Allohga shukr, konsertni ko'rib kayfiyatlari ko'tarilib, mazza qilib ketishdi. 15 million so'mga bilet sotib olindi. Bunaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi. Chunki kassada bilet sotib bo'lingandan so'ng kim ortiqcha bilet sotib olgan bo'lsa, o'shandan kerakli joyni sotib olishga majbur bo'lamiz. Pandemiya boshlanganidan so'ng biletini qaytarib berganlar ham bo'ldi. Keyin ular bunday qilganiga pushaymon ham bo'lishdi. Mansur Agaliyev, Yulduz Usmonovaning prodyuseri. Bizda hozircha shular edi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, layk bosing va o'z fikr-mulohazalaringizni kommentariyda yozib qoldirishni aslo unutmang. Videoni do'stlaringiz bilan birgalikda baham ko'ring. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.